22 oktyabr, xudo xohlasa, mana manipulyatorimiz keldi. Mana bu 7 ga 3 do'konimizni ortgani. Bu do'konimiz Jizzax viloyat Mirzacho'l tumaniga, ya'ni Gagarin shahriga, xudo xohlasa, ortamiz. Qaymoqqa oq цвет da qilib berdik, antrazit akfa har doimgidek. Mana qoshlarni tilla цвет qilib berdik, mana palasasini, xudo xohlasa. Mana ko'rishlari mumkin. Buni orqalarida ham mana мебельный цвет dan yasalgan do'konlarimiz. Ertaga Mundiyonga, keyin yana Sirdaryo, Surxondaryo, xullas, birinchi kun tushib ketadi. Mana bu do'konchamiz ham juda ham chiroyli chiqdi. Необычный цвет, необычный fasonda. Mana ichlari endi, mana ikkita форточка havo almashishiga, tepa plastiklarni ham chiroylisidan qilib berdik. Mana oldilari akfa.